birinchi kishilar akalarimiz xolisi nima deydi? Birinchi qo'l o'zlari borishib, o'zlari olib kelishdi mana inshaalloh. Kelinuradi-yu, nomlar ekranga yozib qo'yamiz, gazni bosasizlar. Hammaga assalomu alaykum. Sanjarbek Uskanan hurmatli obunachilari, mana bugun haftaning hurmatli aka-ukalar, yakshanba kuni tumanlar ichidamiz, sovuq bo'lyapti hammada ham. 24 noyabr 2024 yil haftaning yakshanba kuni inshaalloh biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Urganji mahallasidamiz. Zafarjon nima edi? Zufarjon. Zufarjon aka, kechirasiz. Zufarjon akamizni pashta fermalarga keldik desak ham bo'laveradi. Hurmatli ko'klar, xudo xolosa nasldob qo'llarimiz kelgan. Shular haqida chiroyli qarz o'qib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolar buni sizlardan bo'lib ko'rishga. Minnatdorlik, hurmatli ko'klar. Chetda hozir hammasini ko'rsatamiz. Nomlar ekranga yozib qo'yamiz. Iloji bo'lsa akamizni uy manzilining lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Telegram kanalimiz bor. Sanjarbek Uzun nomlangan, o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, lokatsiyalarni Zufarjon akamiz uy manzili, ferma manzili yoki lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Akalarimizga yoki men Telegram kanalim bo'lmasa, misol uchun kimgadir yoqmasa, bu obuna bo'lmaydi baribir. Akalarimiz o'ziga nomerini saqlantirib qilib Telegramdan yozsanglar, xudo xolosa lokatsiya deb yozib qo'ysangiz bo'ldi, tashab qo'yishaveradi. Shartmas. Lokatsiya deb yozib qo'ysangiz, Zufarjon aka, aha, endi lokatsiyani tashab qo'yasiz. Xudo xolosa. Kechasi ham savdo qilgani imkoniyat bormi yo'qmi? Imkoniyat bor. Bor aka. Ha, imkoniyat bor. Avvalambor assalomu alaykum aka. Charchamasdan mol olib kelib oldinglarmi? Alaykum assalom, rahmat, xudoga shukr. Xudo xolosa. Keldi. Birinchi shu aka? Birinchi shu, xudo xolosa. Oldin ham shug'lanib yurgansizlar, lekin bunaqa emas ha? Yo, yo. Bo'ldi. Shu. Ketdik qani. Birinchi qo'l, xudo xolosa akalarimiz. Soni nechta? Soni 55 ta. 55 bosh ha? 55 bosh. 55 bosh xudo xolosa buqalarimiz bor. Ketdik qani. Mashalloh. Sha, yeyishlari zo'r. Bir qator aylantiraveringlar, zo'r bo'ladi aka. Aylantirib yuboring, o'tib ketmasin nari tarafga. Aqaba-qa o'tib ketib qolmasa bo'ldi. Ketdik. Ajjonavonlar. Qani? Mashalloh. Ketdik. Bu qo'llarning ishtahalari zo'r ekan. Yebishlar hamma yoqni ko'rib oldinglar aka. Yebichlari zo'r. Yebishlariga shomollashiga u yoqqa bu yoqqa ukol qildingiz qilmadingizmi? Endi nima? Ukollar hali qilingan yo'q, o'zi 2 kun bo'ldi kelganiga. Endi suvni nimasini endi berildi bularga. Bo'ldi. Hali ammo to'yib nima qilgan yo'q. Nima deydi? Ovqat berilgan yo'q. Shomollagan boshqa ko'rinmayapti-chi? Yo'q, yo'q, kasali yo'q. Bu bozordan olinmagan, premium fermadan olingan. Bo'ldi. Bozordan olinmagan. Firma nomlari bilan. Mana yerdagi yomon otlardan ham yeyishini qarang, ularni mana shunaqa joyingiz bo'lsa zo'r xudo xolosa. Ketaveramiz jonivorlarni. Sekin. Aylantirib ko'rsatib yuraveramizda xudo xolosa akalar. Ammo haqiqiy nima deydi? Yaxshi buqalarning firma nomlari. Unaqa yeyishdi. Jonivorlar zo'r. Yeyishdi qarang ularni. Mashalloh. Elmurod nima qilgan? Aylantirib yubor. Unular. Yeyishlariga bahoni beraverasizlar. Aka, biz birinchi o'rinda dastavkamizni kelishaveraylik. Dastavkalarimizni vodiy bo'ylab qilib beramiz, xudo xolosa. Nechta olsa? 5ta olsa vodiy bo'ylab qilib beramiz. Hozircha o'zingizlar texnikalar yo'q aka? Yo'q. O'shalar kelishib olsak, birinchi shunga qarab nima deydi? Gaplashib ketaveramiz o'yog'ini. Aha. Xudo xolosa. Sekin. Orasida avluk koli ham bor, sementar smeshinisi bor, angus smeshinisi bor, nima deydi? Greyfurtlar, mana bunaqa qizil anguslar. Xullas, kelovish kerak. Asosan greyfurt novoslarimiz. Bo'ylarga keladigan bo'lsak, greyta shu 1.5 dan 1.15, 1.20 ham bor, siz 1.15 ga oling. Lekin sredni 1.15 lik mollar ko'proq ekan bitta. Jonivorlar. Yeyishlarini ko'ryapsizlar, hammasi a'lo. Yaxshi. Hamma tomonlama. Xolosa. Zo'r. Bitta yaxshi ekanlar. Tavsiya qilaman, birinchi ishlar akalarimizni kelib ko'rib ustida olganga yetmaydi. Kechasiga imkoniyat qilib beramiz deyishyapti. Iloji bo'lsa kunduzi kelsangiz yana ham yaxshi bo'ladi. Xudo xolosa, savdogarlar, xaridorlar ham kelgan, savdolar endi menimcha sekin boshlanadi. Inshaalloh agar svechitda tursak savdosi bo'lsa, savdosini olamiz yoki borishni ko'rsatamiz. Zufarjon aka, narxlar necha pul endi aka? Narxlarini endi 13 milliondan 11 milliongacha deyapmiz.
11 milyondan boshlab baland 13 milliongacha. Bitta ko'proq mol, necha pullik u mollar ko'proq? Asosan. Asosan bitta endi shu 11 millionliklari kamroq. Aha. O'sha 13, shu o'rtasida gaplashamizda ajratishiga qarab. Ajratishiga qarab mol keladi, tanlaydi, shunga qarab savdo bo'ladi, to'g'rimi? Bilaqada mol siz. Tanlashadi, shunga qarab savdo ketaveradi, xolosa. Quyug'isi yo'q, 55 tani bitta joyga bo'shatishga necha pullik? Qo'yug'i suyug'iga endi kelishamiz, xudo xolasa. O'rta narxi beramiz. Balki hisobingiz chiqqan bo'lsa kerak, chunki har qo'yug'i suyug'i bitta joyga olingan, shunga qarab rasxodingiz bilasiz. Qo'yug'i suyug'iga 12 dan qilib beramiz, xudo xolasa. 12 milliondanmi? 12 dan. 12 million so'mdan qo'yug'i suyug'iga bitta joyga. Bo'ladigan bo'lsa, pasi 11 bo'lsa, bu yog'i 13. O'rtasini aytishdi. 11 million mollarimiz lekin kamroq deydi, asosan. Ha, shu 12, 12 yarim mollar ko'proq deyapti. Keyin kelgandan keyin ustida ko'rish kerak. Birinchi o'rinda sizlarga yoqsin mol, lekin menga yoqyapti mol, xudo xolasa. Yangi, svejiy mana bodri. Silos berdingizmi? Silos berding ay Elmurod. Silos urgandimi? Silosga yaxshimi? Bo'l, undaqa bo'lsa yana ham yaxshi. Silos kepak, ba'zi u yoqdan chetdan kelgan mollarga. Nima deysiz? Tushunmadim. Moslab qo'yilgan. Ha. Oborat bo'ladi. Inshaalloh. Agar mobodo oborasiz, 1-2 hafta, 1-3 kunmi lichena qilib olsangiz, yana ham yaxshi bo'ladi shabonlashishga. Yoki o'zlari akalarimiz o'zlari qilib qo'yishi mumkin balki. Lekin bu yerda bunoqqani, ko'zi yoshlangani boshqa ko'rinmayapti. Hammasi qarang, kallasini egib, o'tga talibini yeb turishibdi mollar. Xudo xolasa. Ketilaver ish kerak, sekin. Agar mobodo aka bitta narsada, aha, endi hammasi bitta joyga o'lgandan keyin Xorazmga olib qolishi mumkin, Toshkentga olib qolishi mumkin, Buxoroga olib qolishi mumkin, dastavkamiz nima qilamiz unda? Hammasiga bo'lsa dastavka qilib beriladi, xudo xolasa. Qaytgacha bo'lsa ham? Qaytgacha bo'lsa ham qilib beriladi. Uni qilib beriladi. Agar bitta ikkita 10-15 ta olinadigan bo'lsa, unda kelishiladi, to'g'rimi? Unda kelishiladi, gaplashamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Os. Kechirasiz sizlar, kelar. Sh. Sh. Ay jonim onlar. Hayda jasim. Bitta savol keladi, 20 tasini o'zi sanlab oladi, mashinaga qo'yib yubora kelishadi. Yoki mana molni ajratib ber deydi, 20 taki. Necha puldan berasiz? Endi o'zi bildingiz qanaqa, o'zingiz ham misol uchun kelganingizdagi 20 tani 20 tani terib oladigan bo'lsa, aka 13 dan qilib beramiz-da endi. 13 milliondan. O'zi 13 milliondan aytyapsizmi? 13 milliondan aytyapmiz-da. Endi terib olsa-da 55 ta deb aytdi. Bu yaxshisini terib olsa agar shunaqa bo'ladi. Endi yana bir gaplashamiz, terishiga qarab-da u. Aha. Hurmatli ukalar, o'zingizlar bilasizmi, birinchi marta kelgan joyimga yoki dehqonning uyida naq talashmayman. Sizlar o'zingizlar kelib talashaverasiz. Keyingi safar xudo xolasa, Alloh nasib qilsa, keyin kelib ansa keyin akalarimiz bilan talashamiz. Lekin akalarimiz birinchi safardagi narxlar yaxshi aytishyapti. Chunki sizga ham ahamiyat berib qo'yasizlar. Lekin o'zimizni jaydal mollarga solishtirsangiz, unda bu mollarga kelishingiz hojati yo'q. To'g'risiz-da, ko'pchilik o'zimizni jaydal mollarga solishtiradi-da, u qimmat deganda o'tiradi. To'g'ri, 1-2 million so'mda qimmat joyi bor. O'zimizni mesin bo'lib qoladi. Lekin ular bilan bular effektini bitta ko'rasiz. Xudo xolos. Bitta bog'ib qo'ying, agar yangi boshlayotgan insonlar bo'lsa, lekin bular bersangiz katta bo'ladi, bermasangiz katta bo'lmaydi. Yegizish kerak. Quruq somon bilan kepak bilan ham bo'lmaydi. Vaqti-vaqtida o'shasini ratsionni berib, kuniga oshirib yoki oyiga oshirib tursangiz bo'ladi, xudo xolosa. Akalar, nasib bo'lsa, aka sizga rahmat. Charchamang. Inshaalloh yana olib kelish niyatlar bo'ladi. Bor, bor, xudo xolasa molimiz tayyor yana, borib. Yana? Ha, borib olib kelsak bo'ldi. Faqat bu bo'shash kerak, keyin uni olib kelish kerak, to'g'rimi? Shunaqa, xudo xolasa. Dokumentlar ham qimmat bo'lib ketgan ekanlar, oson bo'lmayapti olib kelishlar ham. Shundisiga qadrga yetaylik. Borida qadrga yetaylik, yo'g'ini tomosha qilib o'tiraveraylik, shunaqa gaplar kelar. Xudo xolos. Endi bitta guruh qaytaraverasizlar. Yaxshi bo'ladi. Bitta yordam qilib olsanglar zo'r bo'ladi. Qaytaringlar. Ketdi bu. Qaytaraveringlar. Hammasi qarasa ham mayli. Mana qaytma. Ma, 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 ma. Ye. Bittasi kelsa shunaqa ketadi-da bular. Shu harakatli chataqda buni moslandi. 55 ta, xudo xolosa. Novoslar emas, jonivorlar.
یشت خریم ولان. یشت لذت از گچه کنگره گن هوا سر جنگلی سوچ بخولند. آنها بخولند. کلودش کدیک سودا تنلاتان لام کلودش کدیک دخالسه. رحمت اگه سلامت بله سوزدم حال باشید چی کوشت کنیم یه کوشت کنیم این حرف همیز بله بله بر خلقی که نکودی شدی ده حال است اگه رحمت سلامت بله مزاری زیبیتین دومدیک بله همه از شرایط مزگی الله هم برای بیتین همه مزگی امشون قدر نسل دو بقول دم باشید نسل خون سال بولیل سلامت بولیل همه اگه رحمت یاش کنند دکودی شلیک آمادی لبیتین بدین چون ده نیت یاش خلیلیک همه مزگی نسل خون دم بقول دم باشید سلامت بله سلام